O'zbekistonning birinchi prezidenti marhum Islom Karim farzandlarining mojarosi aftidan hali beri tugaydigan ko'rinmaydi. Moliyaviy firibgarlik va boshqa jinoyatlar uchun 5 yilga mahkum etilgan Gulnora Karimovaning qamoqdan chiqarilgani haqida yaqinda paydo bo'lgan xabarlar ortidan mana endi Islom Karimovning o'g'li Pyotr Karimov O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasini sudga bergani o'rtaga chiqdi. Pyotr degani qayerdan chiqdi dersiz? Gap shundaki, Islom Karimovning ikki xil, ya'ni rasmiy va norasmiy tarjimai holi bor edi. Rasmiy tarjimai holiga ko'ra, O'zbekistonning birinchi prezidentining ikki farzand, to'rt nabirasi bo'lgan. Ammo norasmiy tarjimai holini o'rganganlar bilishadiki, Islom Karimov 1967-yilda Tatyana Akbarovnaga uylanishdan avval birinchi xotini Natalya Kuchmadan ajrashgan. Pyotr O'zbekiston Fanlar akademiyasining biologiya institutida ishlagan Natalya Petrovna Kuchmaning Islom Karimov bilan turmushdan dunyoga kelgan yagona farzand bo'ladi. Darvoqa, Islom Karimovning yagona o'g'lidir. Islom Karimov o'g'li borligini nima uchun yashirgani ma'lum emas. Masalan, Karimovning sobiq matbuot kotibi Sharof Ubaydullayevning avvalroq BBC'ga aytishicha, 1991-yil dekabrdagi ilk prezident saylovlari chog'ida Karimov o'zining rasmiy tarjimai holiga Pyotrning nomini 4 marta kiritib, 4 marta oldirib tashlagan. Bu uning yakkayu yagona o'g'lidan voz kechganini anglatadimi, bilmaymiz. Pyotrning talabalikdagi do'sti, jurnalist Alisher Taksanovning yozishicha, 1980-yillarda Toshkent Xalq xo'jaligi institutida o'qib yurgan kezlari Pyotrning otasi moliya vaziri ekanini hamma bilgan. Alisher Taksanov, garchi Islom Karimov o'zining birinchi turmushi va Pyotr haqida gapirishni taqiqlagan bo'lsa-da, Pyotrni e'tiborsiz qoldirmagan deb ishonadi. Aks holda, Pyotr Karimov Sankt-Peterburgda nomzodlik dissertatsiyasini yoqlamagan va keyinchalik O'zbekiston Tashqi iqtisodiy aloqalar banki va O'zbek havo yo'llarida rahbar lavozimlarini egallamagan bo'lar edi deb ishonadi Pyotr Karimovning talabalikdagi do'sti. Xullas, ana shu Pyotr O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasini sudga bergan. Ma'lum bo'lishicha, Pyotr otasi Islom Karimov davrida 13 yil havo yo'llarining Moskvadagi vakili yordamchisi bo'lib ishlagan. Moskvaning Tver sudi matbuot kotibasi Anastasiya Dzyurko BBC'ga Pyotr Karimov mehnat nizosiga doir da'vo arizasi kiritgani va sudning 24 oktyabr kuni boshlanishini tasdiqladi. Otasining o'limidan so'ng ishdan bo'shatilgan Pyotr havo yo'llari uning maoshi va bunday paytlarda berilish kerak bo'lgan pul mablag'larini to'lamaganini iddao qilmoqda. Mahalliy nashrlarning O'zbekiston havo yo'llari vakilidan iqtibos keltirishicha, havo yo'llari Pyotr Karimovga ishdan bo'shaganidan so'ng hisob-kitob qilinishi va hujjatlarini olib ketish haqida ogohlantirish maktubi yuborgan. Pyotr Karimov ishdan o'z xohishi bilan bo'shaganmi yoki bo'shatilganmi, bu hozircha qorong'u. Ma'lum bo'lgani shuki, Pyotrning muammolari aynan otasining o'limidan so'ng boshlangan. Darvoqa, Pyotr Karimov otasining dafn marosimida ko'rinmagan. Ammo otasining o'limidan 8 yil avval onasi Natalya Kuchmani Toshkentda tuproqqa qo'ygani ma'lum. Natalya Petrovna umrining oxirigacha Toshkentning Beshyog'och dahasidagi eski 3 xonali uyda umrguzarolik qilgan. Sobiq eridan farqli o'laroq uning rasmiy tarjimai holi yo'q edi. Chunki rasman u hech qachon Islom Karimov bilan birga yashamagan. Xuddi Pyotr Karimov singari. Ammo o'limidan 2 yil o'tib Islom Karimov nomi o'zi tan olmagan o'g'lini ta'qib qilmoqda. Pyotr Karimov O'zbekiston havo yo'llariga qarshi mahkama da'vosini yutadimi, yutqizadimi? Qat'iy nazar, mahkama bahonasida matbuot yana bir bor Islom Karimovning farzandlari hamda O'zbekistonga qoldirgan ziddiyatli merosiga e'tibor qaratishi turgan gap. Qolgani rus yozuvchisi Turgenevning Otalar va bolalar romanidagi qahramonning so'zlariga o'xshab ketsa, ehtimol. Hayot jamadoni ham shunday. Nima bilan to'ldirishning qizig'i yo'q. Faqat bo'sh bo'lmasa bo'ldi. Omon bo'ling.